Ular birovni juda yaxshi ko'rardi. Men gulga po'zalan. Uzun qorasilar fonda. Hammamning uyida bataydi. Qo'shni hovlida esa Baxtiyor yashardi. Men Baxtiyor. Yosh va baquvvatman. Bolaligimdan Gulnoza bilan birga o'ynab, meva terib katta bo'ldim. Gulnoza, yuragim senda. Baxtiyor, men ham shundayman. Har soat ko'rilata. Men esa tabassumingni eslayman. Bu tuyg'u chindan ham chuqurroq. Ha, bu sevgi. Hamma uxlagach, bu yerda uchrashaylik. Bu sir bo'lsin, lekin yuragim seni jo'lish uyg'onadi. Baxtiyor, men seni ko'rmasam, men hagim tinchmas. Bir kun kelib biz birga bo'lamiz. Gulnoza, seni bunchalik sevaman. Men ham seni sevaman. Gulnoza, sen qayoqqa ketyapsan? Sen endi katta qiz bo'lding. Qo'shishli uslugi boy oilani ochsa mos keladi. Biz rozi bo'ldik. Baxtiyor Otmani bo'y oilan deb eshitdi. Men seni yaxshi ko'raman, lekin ular rozi bo'lishdi. Nima qilamiz? Men boshqa odamga turmushni xohlamayman. Men faqat seni xohlayman. Undan Unday bo'lsa, biz qochib ketamiz. Farg'onaga boramiz. Baxtiyor, qaror qildikmi? Ha, Gulnoza, kechasi ketamiz. Qo'lni mahkam ushla. Hech qo'yib yubormayman. Yugur. Dalar orqali. Qishloqdan uzoqlashdik. Yuragim qattiq urayapti, Baxtiyor. Lekin umid bor. Tezroq yugur. Birga bo'lsak, hammasi yaxshi bo'ladi. O'sha bo'xshu. Farg'ona qahvedagi Yedirmontasam. Bozorlar rang-barang, lekin odamlar juda ko'p.